Yig'lama, yutadi xudo xolasa bola. Endi birinchi taym tugadi. Cristiano Ronaldo o'zbek bolakaylarini yig'lashga majbur qildi. Kecha jahon chempionatida Portugaliya va O'zbekiston uchrashuvi bo'lib o'tdi va bu to'qnashuvda Portugaliya hujumchilari O'zbekiston darvozasiga javobsiz 5 ta gol kiritdi. Cristiano Ronaldo 2 ta gol urgan bo'lsa, qolgan hujumchilar O'zbekiston darvozasini 3 marotaba ishg'ol qildi va Portugaliyaning g'alabasidan so'ng o'zbek bolakaylari yig'ladi. Bu bolakaylarning ko'z yoshlarini ko'rib turib barchamizning yuragimiz eziladi. Portugaliya muxlislari Kolumbiya muxlislaridek emas ekan, chunki ular o'zbek bolakaylarini yig'lashga majbur qildi. Do'stlar, ko'p gapirgandan ko'ra yaxshi so'zdan videoni ko'ringlar va like bosishni unutmanglar. Hamyurtlarimizni qo'llab, shu yosh bolalarimiz uchun kommentariyaga yig'lama bolajonlar deb yozib qoldirishni unutmanglar. Yig'lama, yutadi xudo xolasa bola. Endi birinchi taym tugadi. Davlatbek. Yutadi xudo xolasa. Duo qilsa yutadi. Tur o'rningdan, yig'lama. Ikkinchi taymni ko'ramiz. Endi birinchi taym. Xudo xolasa yutadi O'zbekiston. Bolam yig'lama. Tur bola. Tur. Fillarchi kim urdi uni? Ronaldo urdimi? Va anani yugurayotgan kim? Mayli hech narsa bo'lmaydi. Ronaldo uribdi. O'zbekistonda arshinga chiqqani ham zo'r. Keyingi safar yutadi. Ronaldoni qarani o'tib ketib borganlarni qara. Menga qara, hali oldinda o'ynasa yutadi hozir. Turibdi. Endi boshlandi. Voy Ronaldoni boshlandi. Endi uzoq ketiga tiqdim ana. Hadomdan do'g'ay yuzi. Ayın çok çempionatda yutkazib qo'yyapti. Duralmay ketiga tiqdi. Menga nima qilasizlar hozir? 5-0. Assalomu alaykum. Nima deydi anu gap bor-ku? Samogramning anu uchashta deydi-yu. Jahon chempionatiga chiqdi. Xudo xolasa Portugaliya bilan necha yil deganda jahon chempionatiga chiqdi O'zbekiston. Yillar, necha yillar. Xudo xolasa jahon chempioni ham bo'ladi. Vaqt soati keladi. Portugaliya bilan o'ynaydi. Portugaliya jahon chempioni bo'lganmi? Ha? Bo'lgan. Bo'lmagan. Jahon chempioni Portugaliya bo'lmagan to'g'rimi? Bo'lganmi? Portugaliya. Xudo xolasa yana 4 yildan keyin jahon chempioni. Ishonaman. 4 yillik